Hammaga salom do'stlar. Bugun men yana o'sha Sonic bugun ana bu kirka bilan, kirkacha bilan ana bloklarni sindirib turib eng ko'p oxirgi zonaga borish o'ynaymiz. O'ynashni boshladik. Nima ekan bu? Bir min olyapti. Keyin bu yoqqa bor deyapti. Hujum bella. Urib, nima bu endi? Kuchayamiz. Endi yuguramiz, boramiz. Vau. Easy o'tish kerak. Easy abus. Nima degani endi? Nimadirni sotib oldim. Gruppaga qo'shildim. Kim ana bu yerda? Yana bir min ol deyapti, yana ol deyapti. Ustidan sakramaydi ekanda. Bilib turib ustidan sakrashni bilib turib o'chirgan sakrashni. Easy bo'lyapti, easy. Buni olamiz. Hozir 1 minut. Ana qaytib keldim, nimadir deyapti. Join. Sotib olaylik, qani, tamom gruppaga qo'shilyapti-ku, qo'shilganmiz-ku. Voy, danom bitta go'ch ketdi sloydan. Yana kam kirdi shu men kirayotgan payt kirarlarda. Bu yoqni sindirib bilasizmi? Levelimiz 7 bella. Ne zavodga. Sindirib bilarkanmiz. Sindirib bilarkanmiz, sindirib bilarkanmiz. Like va podpiska bo'lsanglar tezroq 200 ta bo'lishimiz kerak, 200 ta. Bilaman, 150 tadan 150 taga akam bilan videolaman demoqchi edim, demoqchiman. Lekin 150 ta bo'ldik, lekin akam qayerdir ketibdilar, Toshkent ketibdilar. O'sha uchun Toshkent emas. Ishlari bor ekan, men bilan ola bilmadilar video. Sizlar kechirasizlar. Nasib bo'lsa dedilar, vaqtim bo'lgan payt dedilar, olamiz dedilar video. Obunachilaring bilan olamiz dedilar birga. Iltimos tez like va podpiska bosib qo'yinglar. Tamom, bu yerdan easy peasy o'tamiz, easy. Rebirth qilmaymiz hozircha. Kubogini olamiz, rebirth qilamiz. Chunki o'chadi-da. Kubogini olamiz, rebirth. Skip qilib bilmaymiz. 7 win olamiz. Ana rebirth qilamiz. Rebirth. Buni olamiz, buni ham olamiz. Bunga o'tsa kerak, komanda o'tsa yo'q. Iltimos like va podpiska bosib qo'yinglar. Tezroq 200 ta bo'lishimiz kerak. Men aytgancha meni hamma like'im 1000 ta bo'ldi. Ana endi 1000 ta. Bu degani kam. Menga bu hozircha katta gap, lekin tezroq ko'payishimiz kerak. Aytgancha men soat 4 yoki 4, 3, 7, 6larga shu 4 ta vaqtda olishim mumkin video. Yoki 12, 11larga ham olaman. Ertalabki 12, 11larga. Tezroq ko'rib, menga yozib, keyin men sizlarni durzamga qo'shaman-ku. Shunaqa barvaqtroq ko'rib, kimdir meni videomni ko'radi-ku. Kimdir meni videomni ko'rsa, hech kim yozmagan bo'lsa, sразу yozsa, men o'shani ko'rib durza tashlashim mumkin. Ya'ni durza tashlayman. Bunga kuchimiz yetadi, sal yetadi. Yana reverse qilyapti. Hozircha o'rinimizni, ya'ni kubogimizni ko'proq qilaylik yana. Men yaqinda Telegram ochaman. O'shanga kirib hamma yangiliklar, hamma ma'lumotlarni. Eshitishlaringiz mumkin. Unga ham ismi shunday, Telegramdan man o'zim aytaman qachon chiqishini. Telegramda yozasizlar, Sonic Uz Alijonov deb yozasizlar. Man o'sha vaqt aytaman. Telegram ochdim, kirib o'yna, kirib qatnashinglar deyman, kirib qolinglar deyman, keyin o'sha vaqt kirasizlar. Buni olamiz, buni olamiz, buni olamiz. Desam 300 000 yo'q-ku. 30 000ga endi harakat qilish kerak. Nimadir bitta belli. Birdan level ko'p bo'lishi kerakda, level ko'p emas. Ana bunaqa temir kir hozir temir maniki esa olmos edimi? Kim ana shu hozir kirka borku, ana bu kirka qanaqaligidan, ismi qanaqa, o'shani yozib qoldirsam, iltimos. Esimda yo'qda, esimda qolmadi. Iltimos. 10 ta win aytyapti. Yo'q. Biz 6 ga ketamiz, 15 ta win olamiz. Rebruska qachon kerak bor? Yana bitta hay. Yana agar kommentariyada yozinglar, ikkita kanal ocham, ya'ni YouTube'da emas. Hozir. O'sha Telegramga ikkita ocham. Bittasi konkurs yoki nimadir o'tkazsam, o'shanga sizlarni taklif qilaman. Agar ikkita ochishimni xohlasalaringiz, kommentariyada yozinglar, like va subscribe bo'linglar-da. Ayda, anam 30 ta hozir. Menga 10 ta kerak. 10 ta. Easy. Yig'aman. Easy peasy. Ronaldo muncha chiqib kiradi. Ebe, o'lim qo'yaman. A, bo'ldi zato. Buni olamiz desam yugurib. A, men videoni tugatishim mumkin. O'sha problemani top bilmaymanda. Ish qilib Gemini Geminidan ham so'radim. Ana shunday dedi. Qachondir urinib ko'raman. Bo'lsa 1,5 soat, 30 minut, 1 soat shularni olamanda, короче. Ming olib qo'yamiz. 35 bo'ldi. Ana endi 35 bo'ladi-ku. Reverse qilmaydimda. Necha kerak? 15. Как раз. 15 qilamiz, orqaga qaytamiz. Aka, bot. Akam botlar. Ebe. Aka botmisiz? Shu 15 bo'lganicha, o'sha yoqqacha boramiz. 15 bo'ldiki, bittasini olamiz. Kuchayishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi zonaga o'tib bilmayman, chunki men qachon Robux olishim kerak edi. O'zim bitta qanaqamisi Robux olsamda. Maza biladi ekan Robux olsam. Robux olaman-ku. Bir ko'p Robux olaman qachondirlar. Ko'p Robux olgandan keyin man konkurs qilib 3 ta obunachimni, 3 kishi obunachim, 3 ta obunachim yutadi. Yutganga hay, mayli, yutganga ana shu kim ekan bu? Aha. Yutganga man treadmill emasda, endi ana bu hay, reverse ana bu Robux qilaman, Robux sotaman. Birinchi o'rinli, birinchi o'rin obunachimga bir yuzta подарка qilaman. Подарка qilaman. Hozir 25, 12, 10 olaylik. Ana 25 hozir. Ha. Ikkinchi obunachiga 75 ta. 4 ta qilaman ha. Uchinchi obunachiga 50 ta. To'rtinchi o'ringa esa 25 ta. Sizlarga ma'qul keldi deb o'ylayman. Tez kuchayish kerak. Pul o'tib bilmabdi. Mandan barqa qo'li. Shunga keldi. Qo'li bacha. Bacha qo'li. 15 ta olmayman, men oldinga suraman. Tamam, mana bacha mandan oldinga ketdi, bilmaydi. Вообще qiyin. Yedana. Yedana. Lekin darrov sindirdik. Unga 20-level kerak, chunki men videodan bilib oldim. Qaranglarda menga muncha omad keladi. Bitta videoni ko'raman-ku. Shundan bir payt Robloxga kiraman. O'sha o'yin paydo bo'ladi-da. Mana tinmay omadim kelibdi desam, 20 ming oldim. 50 ming. Vah, vah, vah. Keyin yana bitta qachondir konkurs o'tkazaman. O'shanga treadmill tarqataman. 100 x tarqatamanda 100 x. Faqat birinchi o'rin, unga ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin yo'q. Faqat unga bitta shart bor. Avvalgidek 100 treadmillni olmoqchi bo'lsalaringiz, o'sha konkursga 100 treadmillni olmoqchi bo'lsalaringiz, like va podpiska bo'lish kerak. Keyin men ko'raman. Birinchi bo'lgan obunachini o'shanga treadmill tarqataman, o'shani beraman-da. Bakayım. Ara o'shada. Keyin o'sha 100 o'sha Robuxlar tarqatishga unga like va podpiska va kommentariyada, ikkalasiga ham kommentariyada yozinglar va Jo'jalar komandasi bor-ku, o'sha men Jo'jalar komandasiga operator bo'ldim. Keyin mana o'ynadim futbol. O'shanga ham obuna bo'lib, podpiska obuna bo'ldim, like bosdim deb, keyin kommentariy yozsalaringiz, maslani qabul qilaman. 8-level qitmga chiqib kelaman. Qabul qilaman. Unga admin ikkita bo'ladi. Men va akalarim admin bo'ladi. Men va akam, ya'ni Nurbek akam admin bo'ladilar. Keyin ikkalamiz admin bo'lib sizlarga qaraymiz bor-ku. Men sizlarga lekin bor-ku, zo'r treadmilllar tarqataymi? Bor-ku, shuni ham tugataymi deyman mana. Ha. Keyinroq hozir necha minut bo'ldi? Hozir to'xtataman. 1 2 ha, hammaga xayr do'stlar, bugun men bo'ldim, Sonic bo'ldi. Desammi? Asil. Adashmay aytaveraman-da. Adash minutni ko'rmassan-da. Adash. Kim yozibdi, nimadir yozibdi. Manga bor-ku, hammasi ruschalar. Rus. Zi ana shunday baliq battar qarashishlarda. Rebirth basaman. Piu Rebirth. Buni sotib olamiz. Vah! Bittagina yetmayapti, bittagina. Bittaginani oldik, 50 ta bo'ldi. 50 taga muncha emas. Ana endi haydaymiz. Bir 20 ta, 25 ta qilib bo'lib to'xtataman videoni. Sizlarga o'zi eshitilmayapti. Ana. Hozir shunaqa. Shunaqa o'zi. Rosaniki, mayli, sog' bo'linglar.